Onasi borlar naqadar boyligini bilmaydi. Onasi borlar, sizlar shunaqa oligarxlar, shunaqa boysizlar. Onasi borlar shunaqa. Atacan, atacan, könlüm senin gözyaşına taqat getirmez. Dünya senin kimin? Omadli ayolni birinchi farzandi bu o'g'il bo'ladi. O'g'lim, arslonim, Allohim senga eng xayrlisini ber. Boshing Man bitta narsani tushunmayman: nima qilib odamlar bir biriga shunaqa savollarni bera olishadi? Manda-ku immunitet hosil bo'lmagan bu narsalarga nisbatan. Seni benim derdime derman olmaz. Sensin gönlümün sultanı. Ona, meni duo qiling, o'lgunimcha to'kilmay. Ona, meni Dunyoda eng go'zal ayol kim? U opa, u singil, u ona.